Faryobdan shunday bir qahramonlar chiqarki ekan, shu bir gapiga dunyoni takon beradi. Janobi Qaysori sohib deydi, Faryobga bir sado qo'ydi, Ashraf G'anini unday qilaman deb jahonda takon berdi ekan. U موقع به خاطر مبارزه qilaydi, به خاطر toliblarni muqobiliga ekan. Hammamiz aytaylik, tamom o'zbek aytaylik, Qaysori sohib bir qahramon, bir farmonda, bir deydi, jumushni bir poyasi. Ola Brusdagi ko'pi do'stlarimiz, ko'pi nimalarimiz borki, do'stdan ko'ra dushmanni ko'ti ko'p yuribdi. Ko'pisi deydi, keladiki, oysoblarga, gurlarga sado qo'yadiki, Qaysori sohibni tahrib qildi. Qaysori sohibni so'kinglar, Qaysori. O, inog'alar, o do'stlar, biza o'zbek, hammamiz bir o'zbekmiz. Hammamiz bir turk taborimiz. Foryob, Saripul, Samangon hech qaysimiz farq qilmaydi, hammamiz bir o'zbekmiz. Baxotirki to hammamiz bir bo'lmasak, birlik bo'lmasak, biza hech vaqtga pesh ketolmaymizki. Buruzga qaraylik aka. Faryobni bir ulusbolligini de toliblarga taqsim qilib berdi, g'ajiradi ketirdi. Javuzjonga de jin keldi deb tamom zaminani taqsim qilib berdi. Buruzga Badaxshonda o'zbeklarimizni ko'ramanki deya baxotir zaboni uchun, baxotir turtaborlari uchun deya zinoni ketadi. Biza qachongacha bir-birimizni yag'imimizdan tortamiz? Qachongacha? Qachongacha boshqa mardumni toz qilamizki? Vaqti biza bir damiz sherdek chiqamizki, sona nimamizki? O paloni xoin, pismadoni xoin, o Faryobdan qancha xoindiki? Hammasi xoinmaki. Faryobdan agar bitta zadani chiqsa, birtaga nima qahramon chiqsa, xoin, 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 kimda aytib xoinki? Hammasi xoin chiqadi. Inog'alar, do'stlar, hammalaringga aytamanki, birlik barobarlik, har qaysimiz boyat baham bo'lamiz. Oysoblarga bir-birlarini tahrib qilmoqlaring yaxshi emas, inog'alar.